Furiga qarshi Infinity Team. Hop, bizda o'yin boshlandi hozir. Bu o'yindan ham men juda tenglik kutyapman, tenglik kutyapman bu o'yindan ham. Chunki piklar buni ko'rsatdi, yapti hozircha. Lekin men o'ylashim bo'yicha hozir qizil komandada yaxshi pik qilindi ancha. Endi nima, bilmayman, endi ko'ramiz endi o'yinda. Nima ko'ramizmi? Bu yerda voy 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 voy, triple, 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 triple. Давай, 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 bro. Yo, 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 triple ko'rmaymiz походу. Xborg o'zlari manimcha. Xborg minus. Yo'q, Xborg minus emas. Xborg, давай. Yaxshi, Hanzo o'ldirishdi. Ko'kka menda hozir studiya olib ketib qolyapti. Zo'r, Xudoga shukr. Hop, bitta, lekin badang вообще xohlagan ishini qilyapti. Badang. Ko'k yaqqol ustunlik ko'klarda hozir. Ko'k komandada. Lekin qizil komandaning piki ham imba bo'ladi lekin. Badang ataki maza qilib brат, to'g'ri, kayf qilib. Gul minus choq. Yaxshi, Hanzo lekin yaxshi ketyapti. Mana ko'ryapsizmi, Hanzoga штормовой поезд qilinmagan. Штормовой поезд o'rniga normal uroy tersa bo'ladi. O'ldi, tabriklayman. No, Hanzo hozir minus qilib ketadi Jusindi. Yaxshi, давай double kill. Yaxshi, брат. Yaxshi, Hanzo. Давай triple. Ye, baday chopib. Вообще gap yo'q Hanzoga. Вот, mana shunaqa bo'ladi Hanzo o'ynash. Hanzo solo. Давай Grinkani o'ldiramiz. Yaxshi, yo'q, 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 Grinka tushmadi ikkisi. Badang meyner. Badang imba atak. Badang Hanzo вообще yomon qilishyapti. Atak nima ham hamma zo'r o'ynayapti, короче. Hamma zo'r o'ynayapti. Yo, ko'rishgani yo'q, поэтому. Savadan orqaga o'tdi. Badang Hanzo. Hakka shot ketyapti bizda hozir 20 ga 3. Ko'k komanda ancha oldinlab ketdi. Perifarim ham 11k ga yetib bordi, 11k ga. Sport bilan burilib yutib. Popul haqiqiy pusher kerak ekan, что sizlarga aytadigan bo'lsam. Populdan ko'ra pusherroq yo'q bo'lsa kerak. Popul nomer 1. Tepa push qilib badang. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Badang aqlli. Katta ehtimol bilan. Badang штормовой 26. Да, 26. Bu qayerdan bildilaring? Yonmay o'tiribsizlar shekilli, a? Badang bilan. Sadulla. Поражение yoki victory ko'ramiz hozir. Ikkovsi ham bir xil. Yaxshi bilib qanaqa uron kirib ketdi hozir tushunmadim. Uronni ko'rdinglarmi? Yebat, kimdan kirdi shunaqa uron? Streamga omad. Hanzo вообще uronni ko'rdinglarmi? Вообще нереальный uron kirib ketib qoldi. Yo'q, hali. Давай 10 ta odamgina like qolibdi. 10 ta.